Yoshligida g'ish qo'yganlar bitta like. Esingizga tushirish uchun video qildik. Like, komentariy. Davay, videoni ko'rib o'tamiz. Buncha. Ana ke, shuna qilib o'tirar ekanmiz. Takoy mujle bo'lsa, gichka taktama. Mana oldin chusch'a g'ish qo'yish bo'ldi. O'rtoqlar, video Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Sizlar bilan Oybek Rahimberdiyev. Sizlarni yangi videoroligimda ko'rib turganimdan nihoyatda xursandman. Bugungi videoroligimiz mehmoni yana Zarnigoh TV. Mana Oybek navbatdagi battle'ga, ya'ni shart taklif qilishdi. Umuman kimsasi joylar beramiz. Ikkalamiz xullas. G'ish qo'yamiz. Kimni g'ishda sifatli chiroyli? Men kecham tushib qoldilar, salqinda olib keldim, shtop kuyib qolmasligingiz uchun. Sarf sariq o'zingiz, sariq qora esa yomon bo'ladi. Hozir ichkariga kiramiz. Kirib, g'ish qo'yishni boshlang. Xullas. Mana bu loy. O'sha loydan 5 qolipdan qo'yamiz. Siz biror marta ko'rmagan, bu ishni qilmagansiz. Men ko'rsatib beraman, birinchi marta sizga, keyin siz qo'yasiz. Hariyam qo'limda manikyur panikyur kelmagan ekan. O'zi yomon ko'raman manikyur panikyurlar qilishni. Buncha. Ana ke. Voy, bu nima gunoha bo'lib tushdi. Voy, bu nima? Bu nima? U qaytadan quying endi uni. Tilit gap bor-ku. Nima ish bor? Voy, qaytadan shu loyi bo'lma. Nima bo'ldi bu? Tushmadim. Nimaga sizniki yaxshi chiqdi dedim. Endi qarang. Siz to'ldirib yuboribsiz-da mana uni. Qolib to'ldirdilar. Kamroq qilish kerak edi. Endi mana uni yana qumlang. Qayting. Buni qumga borib, qumlab. Yana. Shaharda nima? Umrida qarasam edi. Qanim chet bo'ladi. Endi qolganini bu tomonga qo'yamiz. Ba. Shuna qilib o'tirar ekanmiz. O'ynab. Loy loy. Ba, ko'tarsang. Endi ko'taring. O'rtasini. Mana buni ahvolini. Mana azizlar, kim g'ish qo'yishni bilmasa mendan o'rgansin, cho'tka qilib o'rgataman. Bu cho'tcha g'ish qo'yish bo'ldi. Mana. Mana bemalol zakazga chaqirishingiz mumkin. Donasini ish bilan qo'yasiz. 5 ming so'm. Pishganini soladim buni. Arzon emasmi o'zi? Qanchaga qo'yadi? 100 so'mdan qo'yaman. 100 so'mdan qo'yaman. Voychi? Voy ichimdan. Doim qiladi.
Arzon. Bu. 100 somdan ekan. 100. Bu mayda bu kimmat. Kançadan? 200. 200? Man 5000 som dedim o. Hazır şunu. Bağda da şunu vurmuyoruz. Bizde o Şunun için yaşayan üyeler, şimdi kuruyorken ustalar kadriye yettiler. Anlamalı adamlar. Ha ustalığı kıyamaz, asamaz. Bana şundan kalıp kışlarını koyardı. Isıqlarda loyla kılarken bana. Kiyen dış kuyardı. Kıda boşuna. Kiyen onu kurtarardı. Şunun için ustalarını topken pulu halol. Oy beycan. Şimdi bunu kurtaralım. Oy. Oppa kundarımız. Sekini tökün de, katı tökün. Bir. Taşın. Üç. Bir taşın kötü. Oman. Birincisi de ben bu okşamadım. Bunusuna kareyle bana tekiz çıktı. Bana ki. Kodila. Çıroyla çıktı. Kimdir uyuna kuruşu da mana ham qissam qo'shilyapti. Xullas dostlar. Bizni mana bugungi sondagi shovimiz ham o'z yakuniga yetdi. O'z nihoyasiga yetib tugatib oldik. Sizning g'opamiz bilan g'ish qo'ydik. Gap yo'q lekin. Prosta sinab ko'rdilar o'zlarida qishloq hayotida bular o'z sinamaganliklari uchun biz sigir sog'dirdik. Qo'y uchun o'ltirdik, g'ish qo'ydirdik. Qilolik ekanman. Da, normal. Demak, bemalol kelin bo'lsam bo'lar ekan Namanganga. Takoy mujlab bo'lsa, lichka takutaman. Undan oldin Zarnigoh TV kanaliga obuna bo'linglar. Dum, qo'yamiz o'sha joyga muzikani. Sizlar Oybek Rainberdiyev bo'ldi. Kelgusi video vloglarda ko'rishguncha har salomon bo'linglar. O'zingizlarni asranglar. Yomon bo'ldi bugungi video. Davay, gaplashamiz.